Do'stlar, men Fasta. Bugungi videoda biz do'st ukam bilan выживание qilamiz. Biz bu qasrda yashab qolishimiz kerak. Ha, bu qasrni biz juda ham rivojlantirishimiz kerak va menga otib qo'yma. Bunaqasiga. O'ldirib ko'rasan. Qo'limdan Ha? bu men daraxtim tegma. Bu qo'limdan chiqmayapti. Ko'rasan, urush qilib, ma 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 ma. Uy, qoch. Mana bu yerda. Bir-birini urib jinlar. Salom do'stlar, men Viki. Buning do'sti, buning nomi Viki. Ovqat ber. Yo'q. Yo'q. Daraxt ber. Yo'q. Daraxt ber deyman senga. Daraxt ber. Nega lo'la? Na bir ko'ring yaxshi, yaxshi bo'ladi. O'zi kirib ko'ring, ko'rganman, mana bacham urish kerak. Aka, u pastda qara, qistir. Lo'la. Mana u ko'rgin yaxshi. Jonsdamisan? Yo'q, mana u ko'rgin. Bu emas, mana uni daraxtni. Day vrachga, day, ot, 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 ot. Menga tegmaydi ajab. Hozir o'zim o'ldiraman. Ulardan battar bo'lsin. Oh my God. Oh my God. Oh, akasi. Sizga bolta bormi? O'sha joyda paydo bo'lmay. Ikki marta. Voy, endi yana daraxt yotadi, nega Yangi qo'yadi? narsa. Endi bilding? Meni modlarim, agar sizga shu modlar kerak bo'lsa, agar bu videoda 5 ta like yig'ilsa, shu modlar haqida video chiqaraman. Obuna ham bosib qo'yinglar, insofmisan? Montaj qilib qo'yaman, qo'rqma. Montaj qilib qo'yaman, ukam. Birinchi men ko'p daraxt chopib olay. Tegma! Bu men daraxtim. Yo'qol, yo'qol. Urma meni. Men hammasini oldim. Uchtasini oldim kerak bo'lsa. Men to'rttasini oldim. Sen kattalardan olma, tushundingmi? Bu kattalardan olma, bu meniki. Hozir ana boyagi barzan kelyapti. Qani? Mana. Urib ko'rgin. Qani? Mana urib ko'rgin yaxshi. Tegmaydi menga. Mana. Ko'rdingmi? Bu tegmaydi menga. Men senga tegaman. Yo'qga, yo'qga. Yo'qga, pasha urib qo'ysa, pasha urasan. 15 ta daraxt, what the hell? Sen biz qasrlar ayanaga. Aka, qarang, omad emas. Omad qarang, aka, omad qarang, omad qarang. Urma! Verstak, verstakda narsa deyapti. Yo'qol. Yaxshi biz Tutur. Yaxshi biz Ikkalamiz, hammamizga o'zing o'ltab ketadi, tushundingmi? Yo'qol. Yahyo. Yahyo. Jim. Hamma o'zi yo'l topib ketadi. Kel o'l. Men boltam bor, kel. Nishsan sen, a? Nishsan sen? Boltam urmayapman, tushundingmi? Joyini jittira. Otyapti. Urma, ursang ko'rasan. Buni bechora uryapti. Qara yotib berdi. Bersang qani men. Senga tegsin, ilohi bo'lib ket. Bitta qoldi. Aka, o'z Buyoqqa endi biladi. Yahyo, buni qasr biz rivojlantirishimiz kerak. Qasrga uylar qursang. Mana buni uraman aka, men mayli. O'zimizga men o'zim yangi qasr quraman. O'shani o'ldirib olaylik, bachamni hozir men urib o'zim katta. Hozir men o'sha ketaman. Men hozir bir meni qotib qoldi. Oh my God. Ya, endi jon qoldi bechora. Seni yarimta joying qoldimi? Ha, o'ldi bechora mana. Qanaqasiga? Bittasi otib qo'ydi. To'g'ri. Bittasi o'ldirdim, bo'ldi. Meni urma. Nega men darajaman so'rdik, a? Nega men darajaman? Hozir endi ko'rasan. Bo'ldi, meni urma. Bo'ldi. Biz iloh yashashimiz kerak edi. Sen uy qurib tur, men senga hozir blok beraman. Menga ko'p bering aka, men toshli narsa toptiraman, bo'ptimi? Ketdim, aytdim, men tashlab ket. O'ldirma. Men yaqin senga tashlayapman. Men tashlayman. Senga yog'och tashlayapman. Tosh Ma- olay. Tosh ko'taman. Tosh ko'p tosh olish kerak men uchun. Men uy qurib turaman. Bo'pti. Men aka, men sizni himoyalab turaman. Men o'zim qila olaman. Aka, nima qiladi? Ana bechora mana o'ladim aka, qarang. O, creative'ga tushgan. Aka, creative. Aka, ikkita. Yo'q, menga ham berasan. Beraman ikkita. Mang. Bitta sizga bitta, mang ikkitasi aka. Birinchi bizga askar kerak ha? Ha, bizga ko'proq askar kerak. Askar qishloqdan topamiz. Ma, yo'q, qishloqdan emas, ma ol. Ikkita. Men o'zimga sizga aka to'xtang, 16 16 ga 16 nechi? 32. 32 ta tosh qo'ylayman. 32 ta tosh emas. Kamida 3 stack. 32 ta tosh qo'ylayman, bo'ldi. Men tosh qo'ylayman. Do'stlar, menga quloq solmanglar, bir jinni so'kiladi. Obuna bo'lishni unutmang. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling. What the fuck? Creeper! Battar bu. Creepersni o'ldirib qo'yib qarang, orqaga creeper keladi. Aka, men daraxt ham chopib kelaman, брат. 32 ta. Menga tezroq 3 tami? Menga tezroq nima edi? Nima? Tosh olib kelib bergin. Nechta? Tosh. Toshli yana кирка, toshli топор olib kelib bergin. Men qurib turaman men. Qilicham olaman. Qilichga ham, лопата ga ham. Aka, menga uncha kerak. Sizga hamma narsa beraman, men Istanbulda. Tez bu. Sen o'ldirib tashlang 32 ta. Kamini mana shu singacha qo'ylayman. Voy, voy, buncha bloklar qo'yilmaydi. Bo'ldi aka, men 10 meni o'ldirib yuborsin shu, брат. O'ldirib olaymi seni? Yo'q, mana meni o'ldirib yuborsin. Bo'ldi, o'ldim. Mayda tosh ko'p. Ertaga ko'laman to'g'ri. To'xtang, menga yog'och kerakda. 60 ta yog'och, what the? Aka, mang. Menga ber. To'xtang. Qilich kerakmi? Конечно da. Mang. To'xtang, sizga yasayapman, birinchi o'zimga yasab yuboray. Kimdir hujum qilsa nima qilaman? Tegmay deb o'tiraman. Aka, mang, qansiz? Ko'rinmayapsiz menga. Serious. Qansiz? Men uy quryapman. O'tirmang, qani? Yo'q, chiq, o'ldirma. O'zimni o'ldiryapman. Manga aka qarang. Hamma narsa Tez berdim. tez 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 tez. Meni urmang. 21 ta tosh. Kechasi uryapman. O'ldiring. Nega o'roq berasan? Ishlaysan ertaga borib. Ye? Menga yog'och ber. Nima? Meni yog'ochim 60 ta. Ber tez tez. 60 30 ta kerak. Hammasini ber menga. To'xta, menga ham kerak. Uy qurishim kerak men. Hozir. Ketmamni urib o'ldiraman. Ha, meni o'ldiring. Haydi hozir jitir. Jitir hozir uraman, o'ldiraman. Bo'ldi, o'ldirmak bo'ldi. Menga ham narsa kerak. Yog'och ber tez tez. Yog'ochim yo'q. Hamma yog'och. Yog'och kerak. Qanaqa? Aka qarang, ikkita sandiq yasadim, bo'ptimi? 8 ming. Sandiq kerak bo'ladi. Молодец. Negadir bu qasrda yana ko'plab nima edi, uylar paydo bo'lishi kerak, negadir uylar bo'lmadi. Eshikni ochib. Agar meni birinchi kanalimda shu qasr haqida video olardim. Shu qasr haqida video Aka, olganimda men hamma taqdim. YouTube ban berib yubordi. Menga yettita. Iltimos yana Toshim ham berdim. Iltimos, meni 10 tachami obunachim bor edi. Men sizga Shuning uchun menga Aka, obuna yorib bo'lishni qo'ying, yorib unutmang. qo'ying, men sizga anavi narsadan men chegarani qurib turaman, bo'ptimi? Chegara qur, to'g'ri, chegara qur. Iyi, Katta to'g'ri. toshdan qur, toshdan. Tushundimsan? Ha. Men toshim kam o'zi, toshim yo'q. Toshdan qurish kerak. Yog'ochdan qurmaysan. Yog'ochdan quraman. Daraxtdan quray, daraxt eng zo'ri. Bo'pti, hozir men senga Mayli. Men uryaptim bacha. Ya. Hozir kirmayapti. Bo'ldi aka. Nega men jonlimi? Jonsizmi? Xo'sh, men Ha, shuncha suv bor. Sizlar biz mana nihoyat bu yerni bitirdik. Mana bu yerni ham ajoyib qildik. Mening ukam bunga faqat pillaga hujum qilyapti yaxshi. O'zi o'tirib tashlang. Yo'q, men jonlidaman. Qani? Uyda oldiga kel. Qani? Uyda oldiga kel. Uncha qo'rqoqsiz. O'lib qolaman. Shuni. Qo'lda qiyshib. Hali qo'lda otadimi? O'lmaydi-ku, o'ldi. Aka, mana narsalarni oling, bu yoqqa keling. Hozir ketyapman. Fastim aka, mana ol. U ham bittasi bor ekan. Mayli, buni o'ldirdim. Narsa U tushadi. mana qani yaxshi narsa. Ko'rsat, ko'rsat, ko'rsat. Mana. Pastda Mana. qo'yapman. Mana. Mana turibdi. Va! Mana turibdi. Mana. Yordam beray? Yo'q, o'ldirib bo'ldim. Orqadan ham tez kelyapti. Bo'ldi, endi sen joy qilyapman. To'xtang, men binolar qilib olay. Qarang-da, qarang. Binolarga yo'l qo'y. Chiqib bo'ladigan. Zina qilyapman, zina emas. Narvon qilish kerak. Yahyo, Ha. menga kuchliroq bolta bergin, hozir bolta Qanaqa? sinib ketadi, daraxtlar sindira olmay. Nezakli olmaslik. Almas, bo'ptimi? Qansiz? Mana qara, mana sindirgan mana daraxtni. Mang, mang. Qani? Tashladim. Hozir qilyapman senga. Ha, tepa qilma mana. Pastga olding, olding. Oldim, oldim. Молодец. Raz, o'zim chopib beraman buni. Mayt qolib ketibdi Yahyo. Ha, Qo'rqma, bu yerda o'zim qo'yib qo'yaman. What? Aka, nega mana chopilmayapti, qarang. Yahyoni o'ldirib yubor. Qani bechora? Jon ikkita qoldi, jim. O'ldirib tashlab ketdi. Bitta men aka beraman bularni. Qani, o'tiringmi? Uma. Hozir. Joy jim turing. Deyarli kamon ham beraman, men. O'qidan zo'rdan beraman. Mana kamon qilaman. Men keyin oltin olma, ozgina bitta beraman. Sen kutib, sen sabr qil. Mana. Qani? Bunaqalarni o'ldirib tashlayman aka, sizga yordam berib. Jonim yarimta qoldi. Ha? Jonim yarimta qoldi. Yeb oling. Totem meni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi sen sandiqqa totemlarni, bizga kerak bo'ladigan narsa bitta solib qo'y, tushundingmi? Men birinchi bunaqa askarlar tuxumini olay. Keyin rostdan askarlar o'rgat. Yo'q, miyax yo'q. Ha, askarlar xonasiga qo'yib qo'yaman aka, bo'pti. Xonasini ko'rsataymi? Ko'rsat, ko'rsat. Qani? Mana, Mana. mana. Qilyapman. Mana tepa qilmang. Tepada bo'lma, maslahatim. Tepada. Jon kam. Qani, qani, qani. Shu yerdami? Ha, mana bunday o'rab. Bet yop tasha. Men aka, men bunda. Hozir blok Mana blok. o'rab tashlayapman. Ko'proq blok kerak. Yo'q, kerak emas, olib qo'y ularni. Ayt, turaversin mayli. Ko'p Bo'ldi, yetadi. Ko'ringchi aka, nechta bor? Ey, bo'l, yetadi. Ko'ringchi. Mana işte. Inventariy. Beraymi? Yo'q, kerak emas. Blok. Bu yoqqa Bunaqa, bunaqa blok. sen menga izumrud bergin ko'proq. Bang. Izumrud ber. Izumrud blok. Izumrud blok, mayli ber. Bir stak yetadi. Mayli. Men bir stak Bitta stak menga. Ma, o. Joni qilaman hozir. Tayyorlanib tur. Demak, hali binolarni ham qilganim yo'q, menga bermadingiz. Nima bermadim? Bermadingiz. Nima bermadim? Izumrud, ha, beribsiz. Birinchi binolar to'g'ri. Yaxshi, askar tuxum menga ber. Hozir berma. Askar o'rgataman. Askar tak. Endi aka, qanaqasidan beray? Xohlaganingizdan oling. Kamonchi, nayzachi, Qayerdan bilaman ularni? otliq. Qayerdan bilay hammasini? Bunday qilgin. Hammasini topib bering. Mana turibdi-ku. Ha, bo'ldi. To'y bo'tasiz. Mang kamonchi, nezritlik, kemanosi, yana kamonchi, kemanov, manov. Bo'ldi, boshqa olmayman. Bo'lar nayzachi, kemanov, manov, Mana hammasini oling. Bu kerak emas, men Hammasini ol. hozir olyapman. Toshlarni bermang. Hammasini bering. Inventardagi hammasini bering. Menga to'lmaydi baribir. Ozginasini olib qo'yapman. Muncha ko'p narsa berib tashlading. Men qayerdan olib qo'yapman. Yana bormi? Yo'q, bo'ldi, tugadi. Hamma мусорка ni tashlab yuboraman men. Demontam ochib ko'raylik. Мусорка ni to'lib ketdi. Bu yoqqa mana oling, keraksiz ekan. Qo'yilmas ekan mana oling. Qani? Bu yoqqa kelgan mana ol mana oyni. Mana oyni ol. Mana shu? Ha, o'shani ol. Izim bering. Menga ber, menga ham ozgina qolsin aka askarlardan. O'zing jonsiz-san. Mayli. Yop qo'y, yop. Nega? Yop, chiqib ketadi. Eshik qo'yaymi? Ha. Eshikni ocha oladimi? Eshikni ochiladi. Rostdan. Aldimi? Ay, hammasi o'rgatdi jinni. Hozir qamab qo'ydim. Darvoza akasi yo aska mana shu foydalanishni nima qilish kerak? Ha? Nima? Mayli. Qurmadikmi hali? What the? Binolar to'g'rilab chiqaveray. Tezroq bo'l. Bu yoqqa kel, yoqqa. Men ko'rolmayman shuni. Nima qilay? Ya, mana bermabman-ku. Mayli, o'zim o'rgataman buni. Bu jin, totem shatori jinni bittasi. O'zininikimi? Ha. Siznikimi? Senga tepa qilyapman. U banatda bo'lma. Nega ish qo'yding? Sen biri Bu meni askarim qildim bu. Hammasi jim qo'ying bir joyda. Qo'yaversang. Eshikni yopib qo'y. Bitta chiqolmaydi bular. Qochtir dari. Bu mana o'rgatib olay. Nezir qochib urgan. Beraymi? Qoch. Olmaslikmi? Yo'q, kuchaytirilgan nezir qochib urgan bittasiniki. Aka, katta binolar to'g'rilashda qiyin. Bo'ldi, askarlar olg'a. Buni katta banklarga qo'yish kerak-da. Senmi? Chiqarganmizmi? Qochtirlar. Ma. Bo'ldi, ketdik. Sizlar bu yoqqa kiringlar. Shu yerda yashanglar. Yaxshi, mana yerda to'g'rilab qo'ymayapsanmi? O'z to'g'rilayman. Binolar eng kattasini qilyapman. Qayga? Seed. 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 Askarlar men devorga chiqarib qo'y, Yahyo. Qani? Devor Askar marta bir narsani o'ldirdi. Devor oldiga borgin, men o'zim qilib qo'yaman. Menga tepa qiling. Sen devor oldiga borgin, o'shadan shuni. Qani? Hammasi seed qilib qo'y. Qani shu devorlar? Ha, biz qurgan devorlar. Qani? Mana ko'rdim, mana. Devorlarga hozir senga tepa qilyapman. Mana tepadaman. Bas tamom bo'ldi. Nima qilay? Qoch. Devorga dedim. Nima tuzay? Maytga chiq. Men hozir tepa qilishim kerak senga. Chiqib, chiqdingmi? Chiqdi devorga. Mana mana zina. Aman. Shuni avval qilish kerak. Voy jinni, to'xta. Reshotka qo'yish kerak ekan. Ular ham chiqib ketdi. Reshotka qo'yib chiq. Bular bo'lmaydi, va reshotka qo'y. Mana ikkitalik qilib. Ha, to'g'ri, shunaqa. Voy jinni. Jinni yo'q, askar qo'yib turaman. Ichkariga qo'yishing shart emas. Shunaqa qiling. Uzoq joyga qo'yib. Na, uya, hu, hu, savannaga yaqin spam mobs. Mana qancha minut bo'lib ketdi? 19 minut kam. Yana ozgina keyin video o'chirishni boshlaymiz. Yarim soat kerak. Yarim soat oladi. Montaj qilamiz-a? Montaj yo'q. Montaj qilishni bilamanmi? Montaj qilsang ko'proq keladi-da. Aka, izimni beraymi? Hammasi bittadan olyapti. Seed. Seed dedim men senga. Ikkitasi Men binolar to'g'ri ekan edim, ha, bo'ldi. Yo'qmi? Tushib ketdi. Menga umuman tepa qilmang. Shit. Qoch, qoch. Eshikni ochishim kerak men. Qoch. Qo'y dedim, oddiy. Oddiy narsa qo'yish kerak. Aytgancha anavi bor. Cho'chib ketdim. Hali ham bor ekan, a? Sen deb Voz Kim u? Taqot, taqot. Sakrang. Ya, men uchaman. Jonim bitta qoldi. Dedim. Ha, serios. Mana bunaqa pechka. Tatim ishlab ketgan, yana tatim berib qo'y. Sen. Oy, meni oldimga tepa qilindi. Ikkita Qo'yar. tepa, at, uchta. Qo'yar mayli. Aka, uni eng katta binosimi? Yo'q, qanaqadan rosa ko'pmi aka? Jon siq. Katta binolar rosa ko'p ekanda. Bo'ptimi? Hammasiga qilib chiqdi. 2 soat.